Moyaklar atrofida suv yig'ilishi farzandsizlikka olib keladimi? Sahifamga obuna bo'ling. Hozir men sizga batafsil tushuntirib beraman. Moyaklar atrofida suv yig'ilishi bu nima? Bu gidrotseliya kasalligi hisoblanadi. Bu kasallik ko'pincha asorat sifatida kuzatiladi. Ya'ni noto'g'ri varikotsel ektomiya amaliyotidan keyin asorat sifatida keladi. Lekin yosh bolalarda bu yoshligida kuzatilishi mumkin. Moyaklar atrofida suv to'plansa, bu farzandsizlikka olib keladimi? Albatta olib keladi. Chunki moyaklar atrofida suv yig'ilsa, bu moyaklarning termoregulyatsiyasini buzadi. Ya'ni moyaklar suv ichida turganligini hisobiga, suv haroratga qarab isishini hisobiga moyaklar ham isib, unda ishlab chiqarilayotgan urug' hamda testosteron sifati keskin pasayib ketadi. Shuning uchun, hurmatli do'stlar, agarda sizda moyaklaringiz atrofida suv yig'ilayotgan bo'lsa, buni kechiktirmang. Albatta bizga murojaat qiling. Biz sizga eng kerakli va zamonaviy yechimni beramiz. Ushbu videoni yaqinlaringizga yuborib qo'yishni unutmang.